Man Qizil bayroqman. Nimasiz? Qizil bayroq Qanaqa bo'ladi u? to'ydan keyin alohida yashaymiz. Keyin 5-6 yildan keyin agar unda ham men xohlasam farzandli bo'lamiz. Tuqqanimdan keyin bolaga o'zim qaramayman. Kim qaraydi unda? Enaga. Enaga? Figuramni vastanovit qilib olishim kerak. Agar shu shartlarimga ko'nsangiz, men to'yga roziman, chunki qizil bayroqman. Shunaqa deng? Gap yo'q. Agar sizni ham shartlaringiz bo'lsa, qani gapiring. Seni bilasizmi? Men ola-bula bayroqman. To'ydan keyin bir emas, ikki emas, 3 ta o'ynashim bo'ladi. Keyin farzandli bo'lishim mumkin. Unda ham men xohlasam. Farzandli bo'lganimdan keyin meni bo'ynimda bo'lmaydi uni tarbiyalash. 5-6 yildan keyin tashlab ham ketishim mumkin. Umuman xabar olmayman. Chunki men kayfga beriladigan odatim bor. Ora-orada ichaman, chakaman. Ichganimda o'zimda bo'lmasligim mumkin. Kimda alamimni olishni bilmasdan to'g'ri uyga boraman deb quloq ostiga bittani beraman. Nima? Ola-bula bayroqman. Sal g'alati. Agar shu shartlarimga rozi bo'lsangiz, qizil bayroq, ola-bula bayroq. Ideal oila bo'lamiz. Hech qachon. Tuyaxon orzu qildi-yu. Ko'rdingizmi? O'zingizga ham yoqmadi. Singlim, agar siz rostakasim erkakka turmushga chiqish xohlayotgan bo'lsangiz, qo'lingizdagi bayroqni tashlab yuboring. Sababi kelajak avlod, farzandlarning tarbiyasi onalarning qo'lida bo'ladi. Agar qo'lingizda qizil bayroq bo'lsa, ertaga farzandlarimiz yurt uchun, jamiyat uchun oq bayroq ko'tarib chiqadi. Bizni yurtga haqiqiy mard o'g'lonlar yarashadi. Xullas to'g'ri kelmadingiz. Menga ruxsat. Тоже мне.